Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardor Rus kanalida men Islom Sardor. Bugun hurmatli tomoshabinlar sizlarga Attido, Pena blok va Gaza blok haqida uy sharoitida biznes qilmoqchi bo'lganlar uchun biz hozir sizlarga chiroyli qilib shu noldan qanday nima qilish kerak hisob-kitoblarni hammasini aytib beramiz. Demak, bemalol yonboshlab o'tiringlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Hisob-kitob o'sha qumigacha, hamma yo'lgacha hisob-kitobini aytib o'tamiz va bundan qancha oyiga daromad qilishingiz haqida o'rtacha hisob-kitobda aytib o'tib ketamiz. Demak, biz videorolikimizni boshlaymiz. Sherstakamlar hozir o'zlari chiroyli tushuntirib beradilar. Like bosishni unutmang, videoni oxirigacha ko'ring va kerakli bizneslardan agar yoqadigan bo'lsa, demo'ash ekrandagi nomerlarga sherstakamlarga telefon qilib zakaz berib olishingiz mumkin. Mana hozir tayyorlanayotgan joydamiz. Biz hozir bunisi Marg'ilonga, bunisi Samarqandga mana ketadigan joy. Kecha yangisini mana Namanganga olib borib, ustanovka qilib kelishibdi. Demak, hozir Sherstakam chaqiramiz. Sherstaka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hazangiz yaxshi? Rahmat, yaxshimisizlar? Xo'p, mana siz boshingizdan o'tkizgansiz. Attido, o'sha nima ketadi, qanaqa narxlari bo'yicha hammasini hozirgi kunda narxini aytib o'tib ketdim. Assalomu alaykum, hurmatli biznes ishqibozlari. Mana bizda Pena blok, Gaza blok stanovlarimiz hammasi sotilyapti. Mana Xudoga shukr, xalqimiz juda ham katta ishqibozlikda olyapti. Birinchi o'rinda Pena blokda tushuntiradigan bo'lsak, Pena blok stanovimiz mana 18 million, boshqa variantlari ham bor, 21 millionlik variantlari ham bor. Aytaylik 18 millionligi 380 tokda ishlaydi. 3 kilovatt motorli anaqada motorda faqat tokda ishlaydi. Endi mabodo boshqa variant bo'ladigan bo'lsa, benzinli motorda ishlaydigan qilib qilib berishimiz ham mumkin. U boshqa narxda bo'ladi. Ular hammasi kelishilgan holda bo'ladi. Endi birinchi o'rinda stanovni olgan odamga joy masalasi qiziqtiryapti. Uy sharoitida ishlasa bo'laveradi. Bunda bemalol aytaylik, masalan, bitta darvoza xona deylik. Har bir o'zbek xonadan. Ayvon bo'ladi. Ayvon bo'ladi. Stashka quyilgan. Bu degani boring bir 20 kvadrat joy. 20 kvadrat joyga apparat sig'adi, qolib sig'adi, qo'shimcha qolib olsa ham sig'adi shu joyga. Bemalol uy sharoitida chiqaraveradi. Bu bir. Endi tok masalasiga keladigan bo'lsak, endi har bitta fuqaro baribir elektrsetga murojaat qilib, cho'chib tushiraman deydi. Bitta ariza bilan uy xonadonga tushirish uchun oshib ketsa 1.5 million pul ketadi aslida dasxotiga. Uchuvchi hamma yo'q bilan. Hatto hamma yo'q bilan 1.5 million pul ketadi. Ariza qilib, qonuniy birov kelib tekshirib, hali pretenziya qilinmaydigan holda bemalol ishlaveradi. Endi hamma yo'q qilgandan keyin stanovga ketadigan dasxotlar va Pena blok chiqarish uchun 250 kilo o'rtacha sement, 500 marka bo'lsa yana ham zo'r bo'ladi. Endi hozirgi kunda mana sharoit taqozosi bilan 400 markadan ham chiqarib yuborsa bo'ladi. 250 kilo sement aytaylik, 1 kilo fibra, 1 litr Pena образователь ketadi. 150 kilo, 180 kilo qum ketadi. Endi hammasini hisoblaydigan bo'lsak, hozir o'rtacha bugungi narxda hisoblaydigan bo'lsak, 260 ming so'm, 270 ming so'm rasxot bo'ladi. Buning ichiga ishchi haqqi ketgan, tok, o'sha Pena образователь, fibra, sement hamma yo'q bo'lgan holatda boring maksimal 280 ming so'm hisoblaganingizda ham, u har bir dona blogimiz bir kubada 28 ta bo'lsa 10 ming so'mdan tushadi. Donasi 10 ming so'm. 10 ming so'mdan tushadi. Hozirgi kunda sotilayotgan narxi buni 15 ming so'm o'rtacha narx. O'rtacha. Bu degani bir dona Pena blokdan 5 ming so'm foyda degani, sof foyda degani. Bu ishchi haqqi hamma yo'g'i chiqib ketganda, abet, paynet hamma yo'q chiqib ketganda. Endi buni aytaylik bir kunda necha pul, necha kuba quyolayman deydi. Bu narsa bir soatda maksimal vaqt bir soatda to'kib bo'ladi uje. To'kib bo'ladi, endi qolipdan chiqarish bor. Hali polni moshnasi ishlayman degan odam hech bo'lmasa bir 5 ta yoki 6 ta qolib qolsa zapas. Zapas. Hali ishlab bir kunda 6 soat o'rtacha ishlayman desa, u degani 6 kub narsa quydi degani. 6 kub, demak, Pena quydi. Voy, o'rtacha 160 ta Pena blok quydimi? 160 tadan endi 5 ming so'mdan foyda qilganda, uje 800 ming so'm foyda qilyapti. Ha, bir kunda. Bir kunda. Endi bu hali o'tirib choy ichib, bemalol ishlaganda. Agar zagrujni ishlayman desa, bir kunda 10 kubgacha quysa bo'laveradi. 10 kubda endi u degani bu salkam 300 ta degani, u 1.5 million so'm foyda degani. Foyda degani. Endi buni sotish yo'llari, albatta hozir reklama. Reklama bu savdoni yurishtiradigan narsa hozirgi kunda, zamon taraqqiyot topyapti. Hamma yo'qda reklama. Mana misol Sardor bir reklama qilib beradi. Boshqa ijtimoiy tarmoqlar reklama qilib beradi. Reklama qildingiz, uje sizga zakaz tushib kelishni boshlaydi. Zakaz kelib ham 100 ta yoki 50 taga kelmaydi. Sirrazi, misol uchun hech bo'lmasa 100 kubaga keladi. 100 kuba degani u salkam 3000 ta degani. U degani siz ulgimay qolasiz. U degani bitta uy qurmoqchi bo'lganlarga, bitta uy qurmoqchi bo'lgan odamga hech bo'lmasa 3000 ta blok kerak. U degani 60 ming ta g'ishtni o'rnini bosadi. Ana.
Endi siz zaklat olasiz, özüden özünü yiyiştirip, haliga o'zbekchasiga aytganda özünü yog'iga özünü qovurib. Qovurib. Ketaverasiz. Aynan. Bu asobiyali katta bir 10 ming dollar pul kerak ekan, bunga bir qo'yganingiz shart emas. Boshlanishiga shu boring bir 3 ming dollar pul oborot, stanok boshqalarga. Endi gazoblokka keladigan bo'lsa, gazoblok ham xuddi shunaqa narsa. Bunga ham qum, sement, zot bu suv ishlaydi, o'zini komplektida mana gazoblokda suv ustab yo'llari bor. Suv ustar ham bachoqga. Rabochi 110 litrli, zapas 500 litrli mana bochkalari bor. Mishalkamiz yarim kubar, 15 minutda yarim kubani to'kadi. O degani 15 minutda to'kkandan keyin soatiga 2 kuba ishlab chiqaradi degani. 2 kuba ishlab chiqaradi. 1 soatda 2 kubani chiqarasiz. Bunda ham mana qolipi, suv ustadigani, mana razmet kesadigan arrasi hamma yo'q ichida. Bular hozir o'rtacha narx 23 million, buning ham variantlari bor, jinday balatroq bo'ladi yoki jinday pastroq bo'ladi. Aynan. Xullas bundan ham bu maksimal bir dona blogimiz, gazoblogimiz 9,5 ming so'm. Boring buni ham 10 ming so'm hisoblaymiz, lekin uni sotilishi 16 ming, 17 ming. Boring buni ham 15 mingdan sotsa, bundan ham 5 ming so'm foyda qoldi degan. Ozroq foyda qilsangiz-u, lekin ko'proq sotasiz, tezroq sotasiz. Tezroq aylanadi. Endi buni ishlash anaqasi jarayoni soatiga 2 kuba chiqaraveradi qolipdan. Hozir yoz, mana kun isigan sari qisqaraveradi qolipdan chiqish vaqti. Qishki kunda 3 soatda chiqsa, yoz kunda 1 soatda chiqaveradi. Ha. Aynan. Buni ham misolchun foydalari juda ko'p, pinabloga ham foydalari juda ko'p. Har ikkalasiga ham xaridor ko'p. Hali bittasi qolib ketyapti, misolchun gazoblok qolib ketyapti, pinablok ketyapti yoki naborot degan gap yo'q. Ikkovi ham juda katta bir talab bilan tortilyapti hozir. Xohlagan respublikamiz xohlagan nuqtasiga olib borib, albatta yo'l kira pullar endi bir klient to'laydi dastavkasini. Biz o'zimiz borib, buni ishlatib, bir kuba chiqarib, qanaqa qilib ishlaydi, qancha chiqadi, nima soladi, qaysi paytda soladi, qaysi paytda chiqariladi qolipdan hammasini o'rgatib, sir-sinoatini aytib o'rgatib kelamiz. Boshlanishiga misolchi zakaz qilish uchun telefon orqali, misolchi menga mana qanaqa bitta penoblok apparat deb zakaz qilinsa, imkon qadar endi bu qancha bir zaklab beriladi. Uni farqi yo'q. Misolchun 50%ini yoki 30%ini bering demaymiz. Imkon qadar. Berdi zaklatdi, biz yozdik o'chirtga, shu bitgandan keyin olib borib qo'yamiz, ishlatib apparat topshirgandan keyin qolgan pulini ko'yini to'lsa beradi bo'ldi. Shu bor gap mana shu xolos. Demak, xo'p, mana bizneslarda bir kubo uchun ketadigan penani hozir rasvotini ozgina hisoblab ko'raylik. Penaga ketadigan rasvotimiz mana 252 kilo sement bo'ladigan bo'lsa, bugungi kunda 200 ming so'm bo'lsa, eng qimmat narxi 800. Eng qimmat narxi. 200 ming so'm. 500 markalini hisoblayapmiz. 200 ming so'm sement bo'ladigan bo'lsa, penobrazovatel ketadi. Endi buni 2 xili bor. Boring uni ham o'rtacha 15 ming so'm hisoblayveramiz. 215 ming so'm. 2 kishi ishlaydi, 10 ming so'mdan 20 ming so'm ishlaydi. 235 ming so'm. Endi qumimiz ketadi. 1,5 ming so'mlik qum ketadi. Aha. 1000 so'mlik svet ketadi. 1000 so'mlik. Boring 240 ming so'm bo'ldi deylik, ashlar bilan hammasi bilan mana 240 ming so'm. Yana nima istarsiz? Fibra volokno solish kerak bo'ladi. Aha. Texnologiya bo'yicha 600 gram ko'pchilik tavsiya qilyapti-yu, lekin 1 kilo olsangiz bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Zo'r bo'ladi, bemalol sinmaydi. Ha, klient kelsa tashab yuboraz bemalol, qiynalmaydi. Sinmaydi. Uni boring ashib maksimal o'zi 15 ming so'm 16 ming so'mdan hisoblab topsa bo'ladi. 20 ming so'm hisoblang uni ham. Mana 260 ming so'm. Endi abeti bor, boshqa bor, taksida birga borib kelasiz, boshqa narsa. Yana 20 ming so'm qo'shib qo'yamiz. O'zi aslida 260. Bir kuba uchun. Ha, yana 20 ming so'm qo'shib qo'yamiz. Ana shu bilan 10 ming so'mga to'xtaydi deyapti. 280 ming hisoblanyapti. Aslida o'zi arzonroqqa tushadi. Biz prosta klient olgandan keyin, bir kuba ishlab chiqargandan keyin hisob kitob qilib, biz hali 250 ming so'm deb qo'yishimiz mumkin. Bu 8 ming emas, 9 mingga to'xtayotgan-ku deb kayfiyati tushmasin-da. 10 ming so'mga to'xtaydi. Kecha oshiqrog'i bilan hisoblanyapti. Ha, o'zi hisob kitob qilganda 1000 so'm kam chiqsa, mana bo'lib xursand bo'ladi. Xursand bo'ladi. Mana ish boshlayapman ekan deydi. Demak, hamma narsani mana ko'proq hajmda olib qiladigan bo'lsangiz, siz yutasiz. Demak, qum, sement boshqalarni optim narxda olib qiladigan bo'lsangiz, sizga yana ham arzonroq tushadi. Demak, xo'p, mana hisob kitobni o'zlaridan eshitdingiz. Agar yana birorta fikr bo'lsa yoki boshqa bo'lsa, mana bunga qo'shimchalar yoki qisqartiriladigan bo'lsa, narxlar arzonlanadi yoki ko'tariladi. Aytib o'tganimizdek, nima yana kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ana shu ekrandagi nomerga shunday qo'ng'iroq qilsangiz, ularga savol javoblarga bemalol javob bera olamiz. Kerak bo'lsa, mana aytganlaridek, dastavka, mashina naval gaplashib, dastavkani o'zingiz saralay qilsangiz, borib o'rnatib, ishlatib berishadi. Demak, 3000 dollar bilan biznesni boshlang. Bu hozir mana xomushdan ko'ra anchagina yengil va rasxodni kam ketadigan ish. To'g'risi mana shunday peregorodga qo'yiladigani, mana yengil, mana bitta qo'lda bemalol ko'tarsa bo'ladigan holat.
o'zimiz xomushdan anchagina yaxshi va suv olgan uchun ko'p rasxod ketmaydi. Demak, bu videomizda nima demoqchimiz? Mana ish boshlamoqchi bo'lganlarga to'lig'icha hisob-kitob, kamchalasi bo'lsa o'zlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Biz bilan bo'ling, keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'linglar.